Affirmasa nima edi? Qarang. Hozirgi o'sha pachaq o'zingiz va o'sha kachok o'zingiz. Mana shunda bor xususiyatlar, shunda bor narsalarni bitta varaq yozib olasiz-da. O'shani har kuni aytib yurasiz deyshadi ularga. Oynaga qarab 30 marta ayting, 40 marta ayting. Kecha aytib berdimmi? Bitta bolani affirmatsiya bilan shug'ullanganini. Obrak aytib bermadimmi? Yo'q. Eshitdinglar. Affirmatsiyani aytganda, hali Secret degan kinolar ko'rgansizlar hali. Samrider biznes maktabi taqdim etadi deb boshlaydi. Vaqtida biz yodlab olganmiz, qarasa kopeyka qimmat videolar ekan ular. Ya'ni vaqtida ha, shu ham point of view dunyo qarashga qaratib, vaqtida siz o deb ideal deb yurgan narsalar ne tepaga chiqib o'rganingiz keyin hech nima bo'lmay qolar ekan. Affirmatsiya, vizualizatsiya, birnimizatsiya, kanalizatsiya deb bitta bola o'rganib olibdi-da, haligi darslarga borib, qaytib kelib turib, shug'ullanib boshladi. 3 oy darsga borgan, shug'ullangan, bir kun o'tiribdi-da, men debdi, boyman debdi. Men baxtliman, men chiroyliman, men mana orzuimdagi uyga kirib boryapman, oilam bor. 4ta bolam bor. Bitta itim bor. Xullas qalam, aytaverdik, men naqasi aytib, avjiga kelibdi 25 minut deganda. Keyin birdan kichkina hojasi kelib qopdi-da. Shunday qistab qopdi. O'x debdi, o'ylabdi. Hozir debdi, hojatga borib kelsam debdi. Mana shu avjiga chiqib olishim uchun oktava holati deydi. Keyin avjiga chiqishimga deydi, yana 25 minut kerak debdi. 50 minut vaqt zoya bo'ladi. Nima qilay? To'xta, dedi, 3 oylik sen stajing bor-ku debdi. Tanamni boshqaraman debdi. Affirmatsiyani yig'ishtirib qo'yibdi-da, aytibdi, meni debdi, kichkina hojatim kelmayapti debdi. Meni kichkina hojatim kelmayapti, meni kichkina hojatim. 5 minut o'zini shunaqa mashq qildi-da, shug'ullantiribdi, yaxshi debdi. 5 minutdan keyin affirmatsiyani o'zgartiribdi. Meni tagim ho'l emas, meni tagim. Xullas qalam. Men sizga butun Yevropa psixologiyasi va psixosomatikasi nimaga haligi sig'inayotganini ko'rsatib beryapman qisqacha qilib xolos. Bizda unaqa narsa yo'qmi? Islomda meditatsiya degan narsa yo'qmi? Bor bizda. Bizda tafakkur degan narsa bor. Bizda munojot degan narsa bor. Tushunyapsizmi? Munojot nima edi? Xudoni oldingizda sizni eshitib turgandek, sizni ko'rib turgandek mana shu odam bilan qanday gaplashsam, do'stingizdek gaplash. Ey Xudoyim, meni holatim ko'rib turibsan. Umrim gunohda o'tdi. Bo'ynimgacha umrimdan qarz bo'lib qoldim. Bir ishni qoyillatganim yo'q, shunaqa. Hamma dardingizni to'kib soching-da. Shunaqa yengillashasiz, shunaqa qushdayligi bo'lasiz, ruhiyati shunaqa mazza qiladi. Uyga borsa bitta murojaat qilib kelasiz. Nima dardingiz hammasi yo'q. Qaygordan ham ko'rishib qoldim Muhammad Alaka degani. Shanbagacha zadaniya bergin, nima qilading? Rost, do'stingizga qanaqa muammo aytsa shunaqa deng-da. Menga qiyin, senga oson deng. Sen hamma narsaga qodirsan, men hech narsa qila olmayman. Ochiqcha gaplashish kerak, shuni murojaat deydi. Affirmatsiyadan bir necha milliard barobar kuchliroq narsa shu. Bir necha marta kuchliroq narsa shu. Shuni qiling yaxshisi. Keyin affirmatsiyadan kuchliroq o'zi ular tagini bizdan olgan. Duo qilayotganda deydi. Albatta erishishingizga hech qanaqa shubha qilmasdan duo qiling. To'g'rimi? Siz u narsaga erish bo'lgandek duo qiling. O'sha narsa vizualizatsiya emasmi? O'sha narsa meditatsiya emasmi? Bizda vizualizatsiya bor. Allohim bizda faqat shu Allohim degan so'zni qo'shib qo'yasiz xolos. Inshaalloh degan so'zni qo'shib qo'yasiz xolos. Shunaqa desam bo'lar. Sizniki savob, uniki gunoh bo'lamini bilmayman. Lekin inshaallohni odamlar ikki qilishadi. Reja yozib qo'yadi-da, inshaallohni orqasiga yashirish uchun ishlatadi kimdir. Qilish niyati bo'lmaydi, o'zi ham ko'zi yetmaydi-da, inshaalloh deb yozib qo'yadi. Niyatni o'zi xatoda. Failing in the planning is planning to fail degan gap bor. Reja qilishda xato qilish, bu xato qilishda reja qilish degan. Yozayotganda ro'yxatingizga e'tibor bering maqsadlarni.
öz köz yetmeyaptimi? Sizga nevozmojni bo'lgan ishlar Xudoning oldi, Xudoning qudratini oldi ishlarsa o'z aslida. Siz unga tayanib yozingda inshaalloh baquvat qilib yozing. Odamlar ikki xil ishlatadi-da. Bir xillar aniq erishishga ishonib inshaalloh deb yozib qo'yadi. İkincisi inşallah da öyle ki. Yaşşı ama şu peyde inşallah da yaz gereken ben de. Bülüydüm ben işte. Demek Kuda haklamaktı dedi. Hem ben sana Kuda'nın haklısına aktaramız ki biz nefsimizde denge sağlığımızı şimdi haklamak için olamız. Bu katta günah akeler. Katta günah. Katta günah. Kuda nasip kımaktı dedi bu kıyamız. Kuda nasip kımaktı ki kaçın nasip kımaktı biliyor musun? Siz maksimal 100% harakat qilib ko'ringda, oxir natija bo'lmagan, shunda nasib qilmagan bo'ladi. O'zi 0% harakat ham bo'lmagan. Biroz maqsad yozib qo'yib, 1 yildan keyin tekshiradiganlar bo'ladi o'zicha. Ha, nariyoqlarda o'ynab yurgan Abdulboriyni oldiga borish kerak dedi. Ne qarab qo'yadi-da. Yaxshi mishdi, inshaalloh deb yozib qo'ygan ekanman. Yo'q, hali-ga, demak, xudo nasib qilmaydi, bo'lmasa bu yilga yozamiz boshqatdan deb yozib yuramanmi? 2021-2022 qilib o'zgartirib qo'yaman, bo'ldi. His yo'q-da. Hiç yok. Ama fakat formülasını İmam Gazali yazıp gitken sizge. 1000 yıl aldım. 900 yıl aldım. Fikir. Bila değil mi bunu? Fikir hissiyat duygu atadı. Hissiyat hareket göndeydi. Hareket netice yapıp geledi. Netice hareketke bağlı. Hareket hissiyatke bağlı. Hissiyat fikirge bağlı. Demek netice fikirge bağlı. İmam Gazali 900 yıl oldin yozib ketgan narsa muvaffaqiyat formulasi.